Olasan. Одноразовый paket bor-ku, ana shunaqa paket. Ana shu paket shundoq edib до конца o'raysan shunda. До конца o'raysan. Keyin yaxshi qilasan, paket yonib turadi. Yaxshi yonib turadi. Bitta bu tomonida yaxshi yonadi, ana shunda bosib o'chirasan. Qo'ttag'imni Bitta bu tomoningga. Qo'ttag'imni yebsan. Ebi, a nima qilajaksan? Shartimi qilay, din taskarlik qilma. Buguning o'ylama, erta berun ham o'ynashing kerak. Shuncha bilan odamlar поддержка da o'tiradi. Долбоёб misan? Senlar bilan o'ynamasam ham tirikchiligim o'tadi. Kuy bo'ldi qo'ltig'im, boshqa Gap shart unda ber. emas, inson odam bo'lishing kerak. Inson bo'l, qilib biladigan shart ber. Sen kallangga qo'ttag'im только yoqish, kuydirish beryapsan. Sen sezyapsanmi? Ya? Sikamanmi man seni? 5 minutlik o'yin edi deb гандон bilan o'zimni yoqib bilan, kuydirib bilan jalab. Нормальный shart ber. Menkitek tursin ko'rkazasan, go'tingda tursuq bo'lmayishi kerak. Стена da 15 marta прямо mandarining центр iga tashlab o'chirasan. Хорошо, ikkinchisi, aha. 3 3 beraman endi, 2 berdim men. Uchinchi shartim senga. Uchinchi shartim. 1 metr 1 metr siyib kelasan полотенца ni qo'yib. To'rtinchi shartim ham o'sha 5 marta kartoshkani ushlaysan. Men qilaman. Boshqa ham shart bermayman. Kartoshka Разно aralashtir. Agarda o'zimda tishim bo'lganda. Kartoshkani olib tasha, kartoshkani yorib berdi, boshqa de, но, tishimda usholmayman, tishim singan bilasan-ku o'zing. Nima qilasan? Хорошо. Qilib berib. Счёт im достоин. 20 marta духи septani og'zingda yoqsana. Всё, bas. Хорошо, sharting qabul. Shartingni ayt. Счёт ingga qarab ayt. Beni sikkan yo'q, yutsik deding. Хует qilmay счёт ingga qarab ber, og'zi badaningga qo'ttag'i. Yutsik haqimni ber. Men teshdim. Hozir Roma ham shartsiz qolib, sen cho'pdi deb Romani birga bir chaqirib o'ynashga aqlim yetasan. Гандон ni shart betingga tupurib chiq. Enangni omini yebsan. Enangni omini yebsan. Счёт ingga Meni qo'ttag'i. sikaman, ha, shartimni. Meni sikkan yo'q. Uchinchi shartim. 2 litr suv emchangni испытания cha ko'rsatasan ujini. To'rtinchi shartim. Roma ham bunaqa do'stga bergan enangni omini yebsan, normal shart ber. Bu unda o'zbekcha мощный kiyimingni kiyib kelib, o'zbekcha o'ynasang ona ko'tigask. O'zbekcha o'ynasa 2 minut. Birinchi sharting. Aha, ikkinchisi. Ikkinchi shartim pastga qo'yasan, short yubka kiyib kelasan, 4 3 ta bu yana, 3 ta bu yana. Enangni omini yebsan. Счёт ing tortmaydi unaqa 18 plusga. Enangni omini yebsan. Alishtir shartingni. Gap похуй. Shart emas, Menga ham ikki kishi. похуй. Menga ham похуй. Meni sikmaydi. Sensiz ham kunim o'taveradi meni. Qo'tag'imni yebsan. Nima ko'p video enang nomini yebsan. Roma sherigingga bir nima de hozir o'ldirib qo'yaman hozir. Shartni Yur birga ber. bir. Tamammi man buni? Gapdek birga bir Shartini ber, shartingni qilaman. siktir. Пошёл нахуй. Sharting нормальный Shartini ber. ber, git. Shartini ber. Shartini git. qildi-ku. Gidiver. Qilgan Shartini bo'lsa qildimi? нормальный shart qilsin. Biri to'rka счёт iga хует qilmasin menga. Ikkinchi shart. Men нормальный shart berdim sana. Shartimni qilib ber, xohish. Men Yubkada o'tasan deyapsan, haromi. Yubkada o'tasan deyapsan. Roma berdi u shartni, счёт i достойный buni. Sen enangni omiga menga u shartni beryapsanmi, haromi? Birinchi sharting qabul, ikkinchisini ayt. Ikkinchisini ayt. Enang nomini Normal qil. shart. Enang aytma, qilma. Hech sat qilma. Sen o'zingga desang, siktirdi, men o'zingga ham shunday qilaman. Aytma shartimni. Yutaman, счёт im katta bo'ladi. Shunda ham Treyamangizga, treyamangni ko'ttigasiga biladi. Алкаш biladi. Tur yo'qolib yerdan haromi biladi. Хует qilgan. Olgan счёт ing birga гандон biladi, uni ham 5x 3x qilib olding biladi, хует qilasan menga. Nozik qalaysan? Nima bu o'zidan ketyapti? Tushunmam. Va Qo'toq bor. Tur yo'qol. Гандон ning Kel bor. Нормальный shart ber. Bar siktir shartim, ne bo'lmasa bar siktir qochib ket. Enang nomini yebsan, men Roma bilan o'ynayapman. Пошёл нахуй o'zing bu yerdan. 2'ga 1 shart dedingmi? 2'ga 1 dedingmi? Shartni qil. Shart Jalab normal. enang sikeyim. Pulini ber, boshingga to'kaman. Enadan ketma, shartni ber. Enang omi yana. Ishonganlaring bilan enangni sikaman. Shartni qil. Хует qilma. Хует qilma. Haqqiga qo'tag'im, men qochib ketayotganim yo'q. Нормальный shart bersa, men hali shu yerda turibman, men qochib ketgan joyim yo'q meni. Hakkımı ber. Men dilimi deştim. Hakkımı ber. Tilingga qo'tag'im seni. Нормальный shart ber. Engamı şartımı verdim ben. Yutsik. Ikkinchi shart. Men bo'ldi shart berdim ben Dina. Shartimni qil. Ikkinchi shart. Yutsik bo'ldi. Ha, ko'rdinglarmi? O'yin hazil siktir et de. Sen 2-1 sen bizi bir tashladı. og'izda aytding. Sen bir og'izda Sen yuttun, deştin shartini ben. qilib berdik. Ben başka vermedim. O'zing kelishdani normal Man Ikkiya yutgan birda- bo'lsam, man ey, enangni eshak sikkur. Man yutgan bo'lsam 21 ka shotka yutdim, qo'toqbosh bilать. Ikkalangga shart berdim, qilishga majbursanlar naxoy. 21 ka bilan yutyapman, bamjara bilать. Biri 4 ka shotiga qo'ttag'im bormi manga? Og'zingni qo'lingga solasan, yubkasiz bir nima qilib ekrandan o'tasan deb qo'toqbosh bilать. Yutsin нормальный shotka. Seni sharting qabul qildim. Sen nimaga aralashyapsan hozir biz ikkalamiz o'rtamizga? Yo, rishalamisan shunchalik? Emas, men aytaman, men o'rta bu. Seni shartingni qabul qildimmi? Nimaga aralashyapsan hozir? Ay men keyin qilib ber. Aka. Keyin mung Qilamay, aytsin shartini. Teng qilib beraman. Qara Dinam. Shot pot emas. Berda bizlar 2-1 o'ynadik. Qo'tag'imni yebsan, shot играет роль нахуй. Ey onajoningni amigasiga harromi biladi. Nimaga ayi bilan o'tirganimda qo'tag'imda biladi, ayidi shot tortmaydi, shart bermaydi, qilmayman seni shartingni deb atmaska qilding. Qo'toqbosh biladi. Shot играет роль. Shot играет роль. Играет. Играет роль. Shot rol o'ynaydi. Нормальный shart ber. Jalab. Uyki kuningni sol yodiga. Seni opang jalab. Seni opang Uyki jalab. kuningni yodiga sol. Bir qayashilarni edatding jalab. Enangni omini yebsan. Menga poxu, u kunlar o'tib ketdi. Hozir yaxshi kunim keldi. Opang jalab, нормальный shart ber. Ikkinchi shartim omiga barmoq urasan. Uchinchi Enangni omini yebsan. shunday. Ispitaniyacha shunday turasan. Enangni omini yebsan. Endi shart. Bo'ldi shart berman bosh. Qo'tag'imni yebsan. Bo'lmasam qochib kedaman ko'tiga sizga. Нормальный shart ber. Ya, блядь. Seni men opangmanmi, amimga barmoq uraman? Гандон, блядь. Seni opangmanmi, men amimga barmoq uraman? Qayerda ko'rding meni amimga barmoq urib zor qolgan kunimda? Harromi, блядь. Uchta chilim yeysan. Bas. Qo'tag'imni yebsan, oshqozonga o'ynamayman men. Eningdagi futbolkani yirtasan. Ikkinchisi, Bak ha? ben şart vermeyeyim. Üçüncü şartım mı? Üçüncü şartım. Şu hala denik durana, hala denin yukarıda baklaşka koyup üç mertte kellen üstüne beş Qo'tag'imni özün yebsan. otursun. Bana sana şart. Bana şart şart. Qo'tag'imni yebsan. Oldu. Пошёл нахуй, sen bilan o'ynamayman. Roma, shartlaringni qaytar, shartingni qilib beraman. Tursinmi? Ben isimden çıkıp gittim. Sen kabul ettin ku. Bu qo'tam To'rtta yemay shart turardi berdim. meni urishdi. Şonun uchun men shartimni tarsa qilishing kerak edi. Keyin Nazim bilan gaplashar eding. Yo, nimaga men hayronman-da. Yarim soat shart qilasizlar borku. Духи esimda, духи da aytding, yondirasan deding, aha, ikkinchisi. Духи, иголка, telefoning ustidan o'tasan. Иголка 3, yo'q, 4 иголка shartim. yo'q, иголка yo'q. Ha, menga berding-ku. Иголка yo'q jo'ra. Qabul etsen ham, yo'q bo'lsa hay boshqa qil. Berding sen menga. Men qilib berdim, anson emas.